Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilarim, sog'ommisizlar, charchamasdan yuribsizlarmi? Hormanglar ishlar bilan. Sizlar bilan anchadan beri ko'rishmagandim. Mana bugun yana sizlar bilan diydor ko'rishni nasib qilgan Allohimga behadadlar shukronalar bo'lsin. Iyunning oxiriga Moskvaga kelgan edim. Menimcha shu Moskvaning havosi yoqmadi, hech sog'ligim bo'lmadi. Shuning uchun sizlar bilan bunday doimiy ravishda video qila olmayapman. Davleniyam ko'tarib, shunaqa bo'lib hech bir to'g'ri video qila olmayapman. Uzurimni so'rayman sizlardan. Shunga qaramasdan shuncha kam chiqarib o'tirgan videolarimizning natijasi ham juda ham a'lo darajali bo'lyapti. Mana ikki shu nogiron qizlarimizni harakati cheklangan shu ikki qizimizni videolarini kam chiqarib o'tirgan bo'lsak ham judayam rezultati yaxshi bo'lyapti. Allohga shukr. Mana hammom bitdi, darvozaxona bitdi, biqinidan bir uy, bir oshxona ko'tarildi. Inshaalloh Xudo xohlasa shu hammomni kafel plastiklarini qilib bir shu hammomga kirib bo'ladigan sharoitni qilsak, asta sekin bu shu yangi qurilgan ikki uyni remontini boshlaymiz. Hammamiz birgalikda, sizlarning ko'maklaringiz bilan, sizlarning duolaringiz bilan. Alloh hammalaringizdan rozi bo'lsin. Mana qizlarimiz video tashlagan edilar. Ancha bo'ldi, to'g'risi chiqara olmadim. Bugun shu videoni sizlarga taqdim etaman. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Alloh hammalaringizdan rozi bo'lsin. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar. 1000 ta obunachi bo'lishimizga ozginagina qoldi. 1000 ta obunachi bo'lgan kuni birgalashib hammamiz bayram qilamiz nasib bo'lsa. Aziz yurtdoshlar, mana shu qizlarimizni videolarini oxirigacha ko'ringlar. O'z fikrlaringizni kommentariyalarda qoldiringlar. Shu videoni tarqalishda o'z hissalaringizni qo'shinglar. Ilohim shu dunyoda qilib o'tirgan yaxshi niyatlarimiz, yaxshi amallarimiz ilohim u dunyoda jannatlarda yurishga sababchi bo'lsin ilohim. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Shu kun analik chiqqanini ko'rsam 86% biz podpiska ko'rar ekanlar mani. Iltimos podpiska bo'linglar. Podpiska bo'lganda pul ishlamaydi, hech narsa qilmaydi, hech bir zararli joyi yo'q. Prosta bir knopkachani shunday bosganingiz yetadi xolos. Alloh hammalaringizdan rozi bo'lsin. Yana kelgusi videolarda uchrashguncha xayr, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Oilalaringizga ilohim tinchlik, totuvlik, sog'lik, omonlik bo'lsin doim. Alloh panohida bo'linglar. Xayr, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum Ezguli Sari kanalining obunachilari, opa-ukalarim, aka-singillarim, sog'misizlar? Rahmat. Bizani qo'llab, quvvatlab turganlaringiz uchun sizlardan minnatdormiz. Hammom xonamizga akfa eshik qurdirdik. Xudoga shukr. Sekin asta bitibdi remontlarimiz. Sizlarning duolaringiz bilan ozgina yana qo'llab quvvatlanglar. Sizlardan iltimos. Shu hammom xonamizga kafel yetmayapti. Shu kafelni qurdirib olaylik. Sizlardan minnatdormiz, aka-ukalarim, aka-singillarim. Shu duo qilib, qo'llab quvvatlab turganlaringiz uchun. Hozir bu Turdiyev Baxtiyor aka qalamacha berib yuborgan ekanlar. Tomni ustiga bostirishga umrlaridan baraka topsinlar. Dunyo turguncha tursinlar. Shu kishini ham duo qilib qo'yinglar. Shu xonadonlaringizga doim tinch totuv yursinlar. Rahmat sizlarga ham. Shu bizdan bee'tibor qoldirmay, shu Ezguli Sari kanalining ko'rib turganlaringiz uchun sizlardan minnatdormiz. Azizlarim, iltimos sizlarga yana ozgina qo'llab quvvatlanglar. Shu tomlarimiz ustini ham bostirib olaylik. Yomg'irga qolmaylik. Sizlardan iltimos yordam qilib, bizani yo'qlab turgan opa-ukalarim, aka-singillarimga ham kattakon rahmat. Tursunboy aka mazam yo'q edi.
O'tgan safar videoga mazam yo'q edi. O'sha videoni ko'rib $200 pul yubordilar. Ukol dori oldim. Boshim aynalib, mazam bo'lmay qoldi. O'sha kishi yuborgan pullarga Xudoga shukr lichin olibman. Ancha Xudoga shukurman, yaxshiman. Umrlardan baraka topsinlar shu kishiyam. Doim xonadonlarga tinchlik, sog'lik kelsin. Farzandlarga Xudo farzand bersin. Farzand kutayko'larga Xudoyim farzandini sog'omon quchoqlarga to'ldirsinlar. Hammalaringiz kasbkorlaringizga baraka bersin. Xudo birlaringizga ming bersin, millionlar bersin. Hammalaringizga tinchlik, sog'lik tilab qolamiz. Xayr. Assalomu alaykum yurtdoshlar, sog' salomat yuribsizlarmi? Rahmat sizlardan bizani duo qilib, qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun. Umrlaringizdan baraka topinglar, oilalaringiz boshiga sog' salomat yuringlar. Shu oilalaringizdan orttirib bizga to'rsin bersin yordam qilganlaringiz uchun. Umrlaringizdan baraka topinglar. Bizadan qaytmasa Xudodan qaytsin. Nima niyat qilayotgan bo'lsalaringiz, niyatlaringizga yetinglar. Oilalaringizni boshlariga sog' salomat yuringlar. Uzoq safarda ishlayotgan opa-singil, aka-ukalarim sog' salomat O'zbekistonga, oilalaringizni bag'riga qaytinglar. Nima niyat qilayotgan bo'lsalaringiz, niyatlaringizga yetinglar. Yaxshi kunlaringiz bo'lsin. Hech ham nam bo'lmasin ko'zlaringiz. Kasal bo'lmanglar. Kasallarga Xudoning o'zi shifo bersin. Bizadan qaytmasa Xudodan qaytsin. Oilalaringiz boshiga hammalari sog' salomat yuringlar. Rahmat sizlarga bizani qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun.